Jim turinglar, maylimi? Biz orqamizdan keyin gapirmasdan, mana shu proyektni man sanga arzonroq qilib beraman. Sizlarga mobilograf kerak emasmi yoki mana shu narsani man ana 200 dollarga qilib beraman, 300 dollarga qilib beraman deb orqamizdan bunaqa ish qilmanglar. O'zinglarni proyektlaring bo'lsa, o'zinglarni ishlaring bo'lsa, o'zinglar qilinglar yoki bo'lmasa mani gapiradigan, mani o'sha manga proyekt bergan odam bilan mani yonimda turib, unga man aqllilik qilib, maslahatlar berib, siz mana bunaqa qilishingiz kerak, mana bunaqa qilish. O'sha san beradigan maslahatlarni biz ham bera olamiz, faqat biz istola andisha qilamiz, biz bidir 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 qilmaymiz. O'sha uchun o'zinglarni proyektinglar bilan o'zinglar yuringlar. Bizani proyektni biz sizlarga yordam bo'lishi uchun xalqni orasiga sizlarni kirgizyapmiz, sizlarga yordam bo'lishi uchun hamma yoqqa sizlarni tiqayapmiz. И в итоге sizlar yana mana bunaqa qilyapsizlarmi? Mayli, u ham qolib ketsin. Bundan tashqari keyin.